Vahima qilmang, Madinaxon. Bunaqa raqamlar 4 yilda bir marta keladi. O'shaning uchun ayni vaqtida keldim. O'zim mulat bo'lsam ham qora Mbappega o'xshab. O'sha qora Mbappeingiz ham 17 yoshli bolalardek bo'lolmayapti-yu. Siz bilan po'lat o'ynab o'tirishga kelganim yo'q. To'y maslahatini qilaylik. Xo'p, faqat 11-dan keyin qilaylik, chunki bizani o'yinimiz bor-da. Bizada ham bor. El Klasiko birga o'ynaymiz. Iye, sizlar ham o'ynaysizlar-ya. Stadionda ko'rinmay qolganinglarga esimdan chiqib ketibdi Real borligi. Nima bu barsachilar bunaqa? Bitta yutib qo'ysa karillaveradi, karillaveradi. Mayli. Bir shu bilan qachon yutamiz deydi-da. A? Nima deysiz? A? Davrimizda maza qilaylik deyman. Xo'sh, necha kishilik qilamiz to'yni? To'yni ровно 104 kishilik qilamiz. Xo'p. San'atkorlarni-chi 5 ta chaqirsa yetadi. Ya. Biz unaqa past ketib o'tirmaymiz. Biz чётко hech kim yetolmaydiganlardan 15 ta yetamiz. Bilan kutib olamiz. Qarang endi bitta qoravoyiz ishtonni yaxshilab ko'tarib, boshida yubkasini olib tashlab, erkak bo'lib kelsin unda. Alo, ha, keldingmi seni jonim? Sizni singlingiz ham bor edi? Ha, o ana. Ya, неожиданно. Siz роддом da adashtirib qo'yishganmi? Nima unaqa deyapsiz? Просто singlingiz bilan вкус inglar qonuniy ajrashganmi deyman-da. Assalomu alaykum, pochcha. Va alaykum assalom. Bitta tarixni eslayman endi. Sizga bugun 11 ta cho'pi-cho'p hisob beraman. A unda men ham sizga bitta chupa-chup solib beraman. Bo'ldinglarmi, opa? Ketishimiz kerak, shoshilyapmiz. Unda to'yda ko'rishguncha, Barsaxon. Sog' bo'lasiz, Realjon. 11-da ehtiyot bo'linglar. Al qasosul minal haq. Po'lat alandarga o'xshab ketdimmi? Bo'pti. Hoppa! Bularga tekin kasalmi deyman-da? Ya Madina mayli. Siz turing, formani kir qilyapsiz, qayni singil. Alo, Sobir aka.